150 ming so'mda 80%, 50% skidkada olib bilasan. Hurmatli xaridorlarimiz, ayaqqobi magazin Urganch Raycenter bozorida 218-magazinda 150 ming so'mdan 100 ming so'mdan tublarimizni har xil modellarini chiqardik. Hozir sizlarga hammasini tanishtirib o'taman. Ketdik. Xaridorlarimiz, qaranglar, modellarimiz dim ko'p, aksiya tushirgan modellarimiz hammasi bir-biridan xo'sh chiqqan, qaranglar. Hozir ochildi hammasi, yana ko'rishlaringiz mumkin. Razmerlar ham bor, yana modellari bilan har xil. Atiga 200 ming so'm edi, hozirda esa 150 ming so'mda xarid etib bilasiz. Razmerlari hammasiniki bor, yana hurmatli xaridorlarimiz, qaranglar, topshiyalarimiz tez tugab qoladi. 150 ming so'mda yana qo'yib berdik. Modellarimiz dim ko'p. Qaranglar, topshiyalarimiz yana qora svetlar ham bor, buning moloshi svetlar ham bor, fosfor topshiya yana ko'rishlaringiz mumkin. Adresa keladigan bo'lsa, Xorazm Urganch Raycenter bozorida 218-magazinda haligacha aksiya yetib turibdi. Qaranglar, svetlari degan xo'shla chiqqan, yana ko'rishingiz mumkin. Yana har xil modellarimiz bor, maloshi desami. Hozir sizlar bilan shuni hammasini birma-bir ko'rib chiqamiz. Razmerlari bilan to'liq aytaman. Qaranglar, modellarimiz dim ko'p. Har xil modellarimizni ochib tashlaymiz yana, qaranglar. Qo'lta qora, yana 40 razmerimiz bor. 38 razmerimiz bor. Atiga 150 ming so'mda xarid etib bilasiz bu modellarimizni hammasini ko'rishingiz mumkin. Endi sizlarga bu modellarimizni hammasini bir qator razmerlari bilan aytib o'taman. Xolasizda onlayn zakaz etinglar, xolasizda magazinga kelib olinglar. Razmeri 39, qaranglar. To'ch sizlarga tushadigan aytib aytaman. Bu o'zi 245 degani 39 bo'ladi. Bu 38 razmeri yuriydi. 38 yuriydi. O'zi 39 lekin 38 yuriydi. Zakaz onlayn zakaz etganlaringiz ham shu yaxshi bo'lishi uchun sizlar hammasini buklab ko'rsatib beraman. Prosta hozir birsini buklab beraman, yana qaranglar. Shuning yumshoq ko'rishimiz bo'ladi meni. Yana modelini ko'ringlar. Yumshoq bo'ladi bu yana. Yana materiallar ham hech etmaydi. Urib tepib so'kib kiyaveradigan varianti bo'ladi yana. Ko'rishingiz mumkin. 38 razmerimiz bor. Bu setinden ham 38 razmerimiz bor. Bundan ham 38 razmerimiz bor yana. 37 razmerimiz ham bor, yana yumshoq chiqqan. Seri rasvetkalaridan ham bor. 38 razmerimiz bor. 37 razmerimiz bor. Tosh sizlarga tushadi aytib aytib turibman mana, qaranglar. Bundan yana masalan 240 mi? 37 razmer bo'ladi. Bu muncha. 40 razmerimiz ham bor bu modelimizda. Bu modelimizdan esa 40 razmerimiz bor svetindan ham. Moloshi svetlarga keladigan bo'lsak, bundan ham 40 razmerimiz bor. Yumshoq chiqqan bo'ladi. Вообще zo'r yana. Qaranglar, oyoqlaringiz даже munchaklim buklanmaydi. 38 razmerimiz bor bu modelimizda. Bu modelimizdan esa bundan ham 38 bor. Bu ham 38 yana. Bu ham 38. Yana 37 razmerimiz bor. Magazinga kelganda tugab qoladi. Xudo xolasa sizlar uchun yanada chiqardik-da. Modellarni ham yana ko'paytirdik. Yana 40 razmerimiz bo'ladi. Bularni telaridan ham tuflilarimiz har xil modellari bor yana. Bularni ham 150 ming so'mda qo'yib berdik. Yana 37 razmerimiz bor. 38 razmerimiz bor. 38 razmerimiz bor bu modelimizdan ham. Yana kabloklarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Har xillari bor yana. Modelimizdan 38 razmerimiz bor bundan ham. Bundan 38 razmerimiz bor yana. 37 razmerimiz ham bor. 38 razmerimiz ham bor yana. 38 razmerimiz ham bor bu modelimizdan. Bu modelimizdan esa 38 ham bor bundan ham. Bu ham 38. 40 razmerimiz bor. Zelenisidan zeleniy svetimiz ozgina kamroq, tezroq uspet etib qolinglar. 38 razmerimiz bu modelimizda. 39 razmerimiz bor bundan. Bundan ham 39 razmerimiz bor. Bundan 38 razmerimiz bor. Bundan esa bir dona 38 razmerimiz bor. Bu ham shu aytganimdek yumshoq chiqqan. 37 razmerimiz bor bundan. 38 razmerimiz bor bu modelimizda. Bundan 40 razmerimiz bor. Qaranglar, hurmatli xaridorlarimiz, Pastda Telegram gruppamni chiqarib qo'yaman. Shuni podpisa bo'lib qo'yinglar. Shtob men sizlarga bularni tezroq ko'rsatib o'taman. Telegramdan xohlasangiz video qo'yib boraman. Toza kelgan modellarni, aksiya tushgan tovarlarimizni hammasini tez-tez ko'rib borishlaringiz uchun. Bu videoni maksimalni yaqinlaringizga ko'proq yuborib tashlanglar. Ular ham foydalanib qolsin aksiyadan. 38 razmerimiz bor bundan. 40 razmerimiz bor bundan. 38 razmerimiz bor bundan. Bundan 40 razmerimiz bor. Bundan esa 38 razmerimiz bor. 38 razmerimiz bor. 38 razmerimiz bor. 38 razmer ko'p ekan. 38 ga dollara ko'proq yorib qo'yinglar. 37 razmerimiz bor ekan. 38 razmerimiz bor bu modelda. 40 razmerimiz bor bundan. Bundan 38 razmerimiz bor. Bundan 40 razmerimiz bor yana. 38 razmerimiz bor bu modelda. Hali paketlar ham yechilmay turibdi даже. 37 razmerimiz bor. 38 razmerim bor. 40 razmerim bor bundan. 37 razmerim bor bundan. 38 razmerimiz bor bundan. 40 razmerimiz bor bu modelimizda. Bu modelimizdan ham 40 razmerimiz bor. Bu modelimizdan ham 40 razmerimiz bor. Xullas, bularni hozir ko'rsatib o'tganlarimning hammasi atiga 150 ming so'mda turibdi. Endi sizlarga o'zim narxi bilan aytib o'taman. O'zim narxi bilan aytib o'tganlarim shular shu narxda tushgan. Qaranglar. 37 38 razmerimiz bor. 100 ming so'mdan aytib beramiz. 37 38 razmerimiz bor. 39 razmerimiz bor yana. Buni ham 100 ming so'mdan aytib beramiz. Shu tosh shuni rozi rasvetkasi bor. Buni ham 100 ming so'mdan aytib beramiz. Bordoy rasvetkasi bor buni. Buni ham 100 ming so'mdan aytib beramiz. Bundan esa burnadan birdan 36 razmerimiz bor. Buni ham 100 ming so'mdan aytib beramiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu modellarimizga keladigan bo'lsak, bundan qaranglar. 36 razmerimiz bor. 100 ming so'm aytib beraman. Xolosizda topish kelsa, xolosizda unetib kelsa. Bundan 35 razmerimiz bor. 100 ming so'm aytib beraman. 35 razmerimiz bor. 100 ming so'm aytib beraman. Keyin xolosizda magazinga kelib olinglar, xolosizda onlayn zakaz etinglar. Bunda topishlarimiz ham har xillari bor yana. Bular ham har xillari bor. Atigi 150 ming so'mda chiqarib qo'yibmiz bularni ham yana. Ko'rishingiz mumkin svetlarni. Yana topishlarimiz 150 ming so'mda turibdi. 250 ming so'm. Setka makasinkalarimiz telarında qaytib ketdi. 200 ming so'mga tushirib qo'ygan makasinkalarimiz ham bor telarında. Bularni 150 ming so'mda xarid etib bilasizlar. 38 razmerimiz bor. 37 razmerimiz bor. Gök setlaridan esa 37, maloshisidan 37 razmerimiz bor yana. Oqindan esa 37 razmerimiz bor. Endi abish variantlarimiz ham bor 37 razmerda yana. Modelimizdan esa bundan ham 37 razmerimiz bor. Mana ak rasvet 150 ming so'm deyiladi. Bular ham 37. Bu ko'rsatib o'tganlarim 150 ming so'mda. 39 razmerimiz bor modellarimizda. Gökünden 39 razmerlarimiz bor yana. 38 razmerlarimiz ham bor yana. 38 razmerlarimiz ham bor. Xullas, modellarimiz shular. Hozir shulardan iborat bo'ldi aksiyamiz. Hammaga rahmat. Hammangizni xohlasangiz pastda telefon nomeri qo'yib qo'yaman. Xohlasangiz dostavka ettiringlar, xohlasangiz kelib magazinda ko'rishlaringiz mumkin. Xorazm, Urganch, Ray Center bozorida 218-magazin. Xohlasangiz onlayn zakaz etinglar. Hammaga rahmat. Yaqinlarga yuborib qo'yishni yoddan chiqarmanglar. Yurakchani bosib qo'yinglar.